Voy voy. Voy, maza qildim ey bugun. Voy, o'rtoqlarim bilan shunaqa maza qildim. Assalomu alaykum, ojam. Va alaykum Tuzukmisiz? assalom. Yaxshi keldingiz tug'ilgan kundan. Yaxshi o'tkazib. Ojonim berib ketuvdilar tug'ilgan kunda hali ketganingizda o'rtoqlaringiz bilan. Voy. Yaxshi o'tiribsizmi? Bo'pti, ishingizni qiling. Ha. Yosh bolaman, menga gul berib ketadi, tavba qildim. Nima qilarkanman shu gulni endi? Gap farosati yetmaydi de shu qudam ey. Katta qudam boshqacha Ojam, qaytgan. yaxshi o'tiribsizmi? O'tiribman. Choy damlab keldingiz choy? Yo'q, shart emas. Voy, ertalabdan ovsiningizni onasini aytaman, farosatiga hayron qoldim. Vohli taqib ketsa, shundoq taqib ketdi-yu, tug'ilgan kunimga ketdim men. Restoranda o'rtoqlarimni yonida yonib o'tirdim a. Voy, bir farosatli zo'r ayollar. Ojam, mana ham oyim farosatlari bor. Sizga mana hali gullar orasiga tabrik qilib berib ketgan ekanlar, ko'ring mana. Nima ekan bu endi? Tavba. Bu nima ekan? Voy, chiroyliligini, voy, manga mosini olibdilar ya. Voy, rosa yoqdi ya. Yoqdimi? Voy, iloyim, rohatidan rohatni ko'rsinlar. Voy, rosa yoqdi. Iloyim, yetganingiz kelsin. أخي ستبيد جيوب.